Velayet geldim kulge kareme, şiir şiir basip kılma oyma o. Vali aflar cemin tazim, atayni kadrini bilgi. Oilaviy 8 TV telekanali har yil 1-yanvar sanasida efirga uzatiladigan orombaxsh ko'rsatuvni Xorazm viloyat madaniyat boshqarmasi O'zbek konsert davlat muassasasi bilan hamkorlikda 17 dekabr sanasida tasvirga olishligini e'lon qiladi. Ushbu dasturda ishtirok etish istagida bo'lgan milliy va maqom mumtoz qo'shuvlar mohir ijrochilarini taklif qiladi. Murojaat uchun telefon 90 qo'lida 737 57 77. Kirib kelayotgan yangi yilingiz qutlug' bo'lsin aziz yurtdoshlar.